Keyin 13 ta ximiyoterapiya oldim. 13 ta ximiyoterapiya oldingiz. Xo'p. Yig'ilgandi, 2 litr suv oldirgandim. Shundan beri halilani ichganimga 1,5 oydan oshdi. Kuchli og'riq suyaklarimda, kuchli bo'g'inlarimgacha og'risdi. Keyin ovqat yemay qo'ydim. Mana shu halilani ichishimdan oldin umuman ovqat yegan yo'q edim. Unaqa ovqat yemay qo'ydim. Necha bosqichda diagnoz qo'yishgandi? 3. O'zim tashqariga chiqib kelayotgan bo'ldim. Rahmatingiz oldin yo'l qo'yishga. Tashqariga chiqa olmasdim. Yo'q. Hozirgi paytda bu narsani iste'mol qilganingizdan keyin, aytaylik 3 yillik kasalligingiz bilan hozir Halila mahsulot iste'mol qilganingizdan keyin necha foizgacha o'zgardim deya olasiz? Agar foizda sonda shu narsani chaqadigan bo'lsak ona. To'g'risini aytsam 70-80% ga. 70-80% bo'ldi. Siz qo'rqmasdan turib, Halilani misol uchun olganingizga afsuslanolmayman deya olasizmi? Qo'yingiz xotirjammi shu narsadan? Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqob. Alloh taolo bu surada shunday dedi. O'zlaringizni mazax qilmanglar va bir-birlaringizga laqab qo'yib olmanglar. Laqab. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga Zaydul Xoyl ismli kishi kelib musulmon bo'ldi. Ismingiz nima dedi? Rasululloh u kishi Zaydul Xoyl dedi. Payg'ambarimiz yo'q. Siz endi Zaydul Xoyrsiz dedilar. Xoyr, yaxshilik dedilar. Demak, bir kishining ismi nojo'ya yoki bo'lmasa xunuk bo'ladigan bo'lsa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu ismini o'zgartirganlar. Bir ayol Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldida edi, bir qiz edi. Isming nima dedilar Rasululloh? Osiya, ya'ni o gunohkor ayol degani. Asiya. Payg'ambarimiz aytdilar, yo'q, balki sen jamilasan, ya'ni go'zalsan dedi. Demak, kishiga unga yoqadigan ismni aytib turib chaqirishlik kerak bo'ladi. Bir kishini aytib chaqirayotganimizda aytib, unga yoqadigan bir so'z bilan yoki kunya bilan chaqirishligimiz kerak bo'ladi. Agar kimnidir bir laqab bilan chaqirayotgan bo'lsangiz yoki biror bir unga yoqmaydigan so'z bilan chaqirayotgan bo'lsangiz, u qarab kulib qo'yayotgan bo'lsa, bu o'sha ismga rozilik emas. Odob yuzasidan bunday kulib qo'yapti, lekin qalbi ozor chekadi. Bir odam o'zini semizligidan yoki og'riqligidan xijolat bo'lib turganda, "Ey semiz, ey arvoq" desiz, o'zi o'shnaqa. O'zi arvoq, o'zi semiz. Ammo shundan xijolat bo'lib turibdimi? Demak, siz nojo'ya ish qildingiz, noto'g'ri gap gapirdingiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam erkalatdi, masalan, sahobalardan birini Abu Hurayra deganlar. Ya'ni mushukchani otasi, mushukni yaxshi ko'rib ko'tarib yurganligi uchun Abu Hurayra erkalatib aytgan, lekin bu uni, ya'ni bu sahobani diliga ozor beradigan so'z emas. Shuning uchun birodarlar, mana shunday bir iymoniy, ilmiy majlislarda bo'lmaydigan odamlarni, bu ilm ma'rifatdan, iymondan, taqvodan uzoq bo'lgan odamlarni majlislarda o'tirib qolsangiz, bir-birlarini qanaqa laqablar bilan, qanaqa ismlar bilan chaqirayotganligini ko'rasiz. Avratlar, faxs so'zlar, quloqqa og'irib o'tadigan bir nojo'ya bir kalimalar. Endi ilmli deganda faqat diplomli odamni tushunmaymiz. Chunki diplomni pulga sotib olgan bo'lishi ham mumkin. Ilmli deb kim aytamiz? Mana shunday bir ilm ma'rifat majlisiga keldimi bir odam, ilmli deyiladi, garchi diplomi bo'lmasa ham. Payg'ambarimiz aytganlar, "Kafa bil mar'i ilman an yakhshalloha." Kishini Allohdan qo'rqayotganligi u uchun yetarli ilm. Allohdan qo'rqyaptimi? Demak, ilmlik. Va kafa bil mar'i jahlan an ya'siyahu. Endi bir kishi Allohga osiylik qilyaptimi? Shu qilayotgan ishi johil ekanligi yetarli dalil bo'ladi. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqob. Bir-birlaringizga laqab qo'yib olmanglar. Bir yahudi iymonga keldi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrida. Munofiqlar iymon keltirgan bo'lsa ham ba'zida "Ey yahudi" deb qo'yishardi. Shu yahudi deyotganligidan uni munofiqligini bilib olardi musulmonlar. Chunki iymon keltirib, kalima keltirib musulmon bo'ldimi? Bo'ldi. Uni avvalgi hayoti umuman eslatilmaydi. Musulmon kishi bilan qilinadigan muomaladagi qoida shu. Tushunarlimi? O'zi odam bo'lib qolibsiz-da, kecha mana qilib yuruvdingiz o'zingiz deyishlik bu nifoqning belgisi bo'ladi. Eslatmaysiz. Qarang, mana asarlarda keltiriladi. "Iza raja'al abdu ilallohi nada munadin fis samawati val ardi an hanni'u fulanan faqat istalaha ma'alloh." Agar banda Allohga qaytsa, nido qiluvchi
osmonlar va yerda nido qiladi. Falonchini muborakbod etinglar, tabriklanglar falonchini. Tahqiq u Alloh bilan kelishib oldi. Qaytdi. Yana asarlarda keltiriladi: "Iza tabal abdu tawbatan nasuha." Agar bir banda nasuh tavba qilsa, haqiqiy tavba qilsa, bu degani to'xtadi. Qilgan gunohiga pushaymon yedi va qaytib shu gunohni qilmaslikka nima qildi? Ahd berdi. Mana shu nasuh tavba bo'ladi. Kim nasuh tavbani qilgan bo'lsa, ansallohu hafizayhi va malaikata va biqa'al ardi kulliha xatoyahu va zunubahu. Nasuh tavba qilgan bo'lsa, Alloh taolo shu bandani ustidagi ikkita farishtaga, malaikalarga va yerning barcha qismlariga uni qilgan xatolarini unuttirib yuboradi. Bunga faqat Alloh qodir. Gunohni qildingiz, hech kim yo'q joyda, farishta yozib turibdi. Gunohni qildingiz, yer ustida qildingiz. Yer eslab qoladi, farishtalar yozib qo'yadi. Ammo asarda kelishicha, kim haqiqiy tavba qilgan bo'lsa, bu gunohlarni malaikalar ham eslamaydi, yer ham eslamaydi. Shuning uchun o'tmishda qilgan gunohlarimiz bizni ba'zida yodimizga tushib, bizni afsusga, bir pushaymonga qo'yayotgan bo'lsa, mana shu aytilgan hozirgi xabar bizga bashorat. Modomiki qaytmaysizmi? Qaytmaysizmi shu gunohga? Muborak bo'lsin, Alloh taolo avf qildi sizni. Demak, Alloh uni tavbasini qabul qilgan bo'lsa, sen nimaga qabul qilmaysan? Alloh taolo uni ayblarni bekitib qo'ygan bo'lsa banda, sen nimaga uni bekitmaysan? Birodarlar, Alloh sattor bo'lgan zot, ayblarni bekituvchi bo'lgan zot. Odamlarning ayblarini bekitadigan insonlarni yaxshi ko'radi. Endi o'z-o'zidan bundan xulosa qilamiz, odamlarda aybini kavlab, o'tmishini eslatadigan odamlarni Alloh yomon ko'radi. So'rangda o'zingizdan. Mana shu o'tgan haftada men ham birodar bir aybini kavladimmi? Yo birorta bir aybini yopdimmi deb. Bizga birodarlar o'zimiz bilan o'zimiz kurashlik uchun vaqt yetmaydi. O'zimizni o'zimiz tuzatamiz desak, umr yetmaydi. U boshqalar bilan ovora bo'lishida hojati yo'q. Biz o'zimiz kamchiligimiz yetarlik. Biroda eslatib turamiz o'tmishini, aybini oshkor qilib turamiz. Wala tanabazu bil alqob bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman. O'zlaringizni mazax qilmanglar, bir-biringizga laqab qo'yib olmanglar. Iymondan keyin fosiqlik bilan nomlanishlik naqadar yomondir. Ya'ni mana shu ishlarni qilayotgan odam fosiq bo'ladi. Laqab qo'yayotgan, masxara qilayotgan, iymon keltirgandan keyin buni qabul fosiq degan atni olishlik juda ham xunuk narsa. Endi siz bilan bizdan sodir bo'lgan xatoni Alloh taolo yopib qo'ydimi? Endi biz o'zimiz gapirmaylik buni. Ma'qulmi? Biz bir paytlar yomon ichar edikchi, mana shu bir o'tirib bir yashid ichib qo'yardik. Biz Alloh yopdimi? Banda, o'zingni o'zing sharmanda qilma. Va hech kimga o'tgan gunohlaringni aytma. U odam kim bo'lishidan qat'iy nazar. Chunki odam bolasi unutmaydi. Qachon seni ko'rsa o'sha qilgan gunohini eslayveradi. Chunki o'zing aytding buni, o'zingni fosh qilib qo'yding. Shuning uchun birodarlar, Alloh yopdimi bir gunohimizni? Birovga bildirmadimi? Nima qilmaylik? Eslamaylik, o'zimiz ochmaylik. Faraz qilaylik, bir odam bir iymon e'tiqoddan uzoq, din diyonatdan uzoq yurgan paytda bir oshxonaga kirib ovqat yedi-yu, sekin chiqib ketib qoldi. Hech kim sezmadi. Keyin tavba qildi, haqqa qaytdi. Endi nima qilish kerak? U birodar haqqi, u tavba qilib qo'ysa bo'lmaydi. Tavba qiladi va olib borib, endi olib borib berish yo'li qanaqa desa, albatta borib turib, men falon kuni oq chiqib ketgan edim, mana endi qaytib kelib beryapman demasdan, qog'ozga shunday yozib turib, pulni o'rab, qo'yib chiqib ketsa bo'laveradi. Hatto mana shu gunohingiz ham iloji bo'lsa nima qilmang? Oshkor qilmang Alloh bekitganidan keyin. Lekin bandani haqqi bo'lsa nima qiling? Qaytarib bering. Mo'min Alloh uchun qadrli banda bo'ladi. U o'zini o'zi sharmanda qilib, o'tgan gunohlarni aytib, odamlar oldida xijolatga qolishligi mumkin emas. Mana endi keyingi oyatga o'tamiz. Bu ham bir juda bir dolzarb bo'lgan, insoniyat juda bir qattiq balolangan bir kasal. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kaseeran minadh-dhon inna ba'dadh-dhonni ism. Ey mu'minlar, ko'p gumonlardan chetlaninglar, chunki ayrim gumonlar gunohdir. Gumon haqida gaplashamiz. Odamlar bir-birlari haqida xulosa chiqarar ekan, xulosalarining 10 dan 9 qismi
gumonga asoslangan bo'ladi. Bu mubolag'a emas. Shuning uchun biror haqida biror xulosaga kelishdan oldin yo u haqida bir hukm chiqarishdan oldin qat'iy, ishonchli, aniq hujjat daliliga bo'lishligi kerak bo'ladi. Mana shu surani avvalida o'tdik. Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya iymon keltirganlar, agar bir fosiq bir xabar olib kelsa, tekshiringlar. Tekshirmasdan u xabarni qabul qilib olib, shuni natijasida bir qavmga ozor berib, pushaymon yemasliklari uchun tekshiringlar. Biz kelgan xabarni tekshirmasdan turib, qabul qilib olib, ana shu falonchi odam haqida yomon gumonni qilib yuraveramiz. Yomon gumon nima o'zi? Mana ulamolarimiz qanday ta'rif berishgan bunga. Yomon gumon qalbni odamlar haqida yomon o'ylar bilan to'lishi va ularni tilga chiqishi va amallarda ko'rinishi. Qalbingizda odamlar haqida yomon gumon ko'payib ketdi va shu tilga chiqdi. Demak, mana shu narsa yomon gumon bo'ladi. Agar tilingizga chiqarmasangiz-chi? Agar amallaringizda ko'rsatmasangiz-chi? Yomon gumon nima? Ikki xil tushunishi mumkin bo'lgan ishni yomonini qabul qilishlik. Bir ish bo'ldi, uni ikki xil tushunishi mumkin. Masalan, ikkita erkak qo'ltiqlashib ketyapti. Bittasini ko'zi ojiz bo'lishi mumkinmi? Demak, yomon gumon nima? Bir ish haqida ikki xil fikr bo'lishi mumkin, ikki xil tushunishi mumkin bo'lganda, yaxshi tomonini emas, yomon tomonini o'ylashlik yomon gumon bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayollaridan bittasi bilan masjiddan chiqib kechqurun ketayotgandilar, ikkita sahoba o'tib ketib qoldi. Assalomu alaykum deb o'tib ketishdi. Rasululloh: "Ey, to'xtanglar. Bu meni ayolim Sofiya" dedilar. "Ya Rasululloh, biz shu narsa deganimiz yo'q" dedi. Qalbingizda shaytonga joy bor dedilar Rasululloh. Muhammad alayhisalom haqida kim yomon gumon qilishi mumkin? Hech kim. Ammo Rasululloh ularda qalbida gumon bo'lib qolmasligi uchun bu meni ayolim Sofiya deb qo'yaptilar. Ana Rasululloh qana qilib tarbiyalagan sahobalarini. Xabarni tekshirmasdan, dalil talab qilmasdan darrov qabul qilib olishlik ko'p o'rinlarda muomalalarimizni buzilishiga, ba'zida esa oilalarimizni buzilishiga sabab bo'ladigan amal. Endi boshqalar haqida biron hukmni chiqarishdan avval qat'iy dalilga ega bo'lish kerakki, siz dalilingiz oldida qolganlar nima qilsin? Indamay qolsin. Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu katiran minadh-dhonn inna ba'dadh-dhonni ism. Ey iymon keltirganlar, ko'p gumonlardan ehtiyot bo'linglar, zero gumonlarning ba'zilari gunohdir. Shuning uchun mana shu hozirgi aytgan qoidamiz bizni hayotimizda doim ishlashligi kerak. Dalilsiz, hujjatsiz bir narsani qabul qilmaymiz. Birov haqida ikki xil tushunish mumkin bo'lgan holatda bir ishni yomonini o'ylamaymiz. Mishmishga odamlar unday debdi, bunday debdi, manaqa deyishyapti degan mishmish gaplar. Salohiyati va xayriyati g'olib bo'lgan odam haqida yomon gumon qilmaslik kerak. Ya'ni bir odamki doim namozda. Ramazonda ro'zasini doim qoldirmasdan tutadi. Ayollari hijobda, uyida noma'qul ishlari yo'q, biron bir xatoga yo'l qo'yib qo'ysa, uyalib yashiradi. Shu odamdan birorta bir boyaga biz aytayotgan gumonga sabab ish bo'lib qolsa, yaxshiligini o'ylab qo'yaylik. Chunki bu odamning yomonligidan ko'ra yaxshiligi nimaroq? Ko'proq. Mana qilibdi deydi. Agar o'sha qilgan mana shu aniq bo'lgan chog'ida ham shu qilgan xatosi bilan fazilatini taqqoslasangiz, qaysingiz ko'proq? Bir ajoyib fikr o'qib qoldimda shu masalada. Kishi birovni fazilatini tan olmasligi o'zini zaifligi ekan. Birovni qilgan ishdan yomon gumonni yayib yurishligi nafsini zaifligi ekan. Demak, o'zini nafsini tarbiyalagan, nafsi quvvatli bo'lgan odam birov haqida yomon gumon qilmas ekan, bu noto'g'ri, bunaqa qilish mumkin emas. Nafsini jilovlab olganda, endi birovning fazilatini ayta olyaptimi? Demak, bu nafsini jilovlagan, nafsi bir kuchli bo'lgan odam. Chunki unga ergashsa bo'ladi degan gap. E'tibor beringlar-da, bizda qasinisi ko'p. Birovning bir fazilatini aytib maqtasang, ha, umi, u manaqa. Hech birov haqida yaxshi gapirmaydi-da.
aybini aytadi, tanqid qiladi, kamchiligini gapiradi. Faraz qilaylik, mana sizga Ahmad haqida falon degan yomon gapni olib kelishdi. Eshitdingizda shoshilmasligingiz kerak. Ahmadni borib o'zidan so'rang. Yo bo'lmasam shu gapni olib kelgan odam bilan Ahmadni yuzlashtiring. Shunda Ahmad haqida aytilgan gapni 10 tadan 9 tasi bekarchi gap bo'ladi. Agar shunaqa bo'lsak biz, yuzlashtiradigan bo'lsak, telefon qilib so'rab, darrov haqiqatga yetadigan odamlardan bo'ladigan bo'lsak, bizga unaqa gaplar kelmayla qo'yadi. Qo'y, u deydi odam emas deb, borib gapirsang, sizlar telefon qiladi deysiz, shunaqa deymi deydi. Biz o'shaqa bo'lmaganligimiz uchun bunaqa ishlar nima bo'ladi oramizda? Man amala an-nasa falam yazlimhum. Kim odamlar bilan muomala qilib deydi Rasululloh, zulm qilmasa, gapirib aldamasa, va'da berib xilof qilmasa, bu muruvvati komil bo'lgan, adolati zohir bo'lgan, un bilan birodar bo'lishlik vojib bo'lgan va uni g'ibati harom bo'lgan inson. Aytdik-ku, ko'proq hayotida yaxshiligi bilan taniladimi? Bitta ikkita xatosiga ko'z yumiladi, yomon gumon qilinmaydi. G'iybat, chaqimchilik, yomon gumon musulmonlarda bo'ladigan, ularni quvvatini ketkazadigan amallar. Mana shu illatlar musulmonlarning orasiga adovatni va kelishmovchiliklarni soladi. Ya ayyuhallazina amanu jtanibu katiran minaz-zon inna ba'zaz-zonni ism. Ey iymon keltirganlar, ko'p gumonlardan ehtiyot bo'linglar. Ana shu gumonlarning ayrimlari gunoh bo'ladi. Ayniqsa birodarlar, mana shu yomon gumon tarqalishi bizni zamonimizda juda ham bir avj olib ketdi. Kimning qo'lida qaramang, uyali telefon, kimning qo'lida qaramang, internet, xohlagan videosini olib, xohlagan nom bilan, xohlagan savlaha bilan qo'yib qo'yapti. Uni birov tekshirmayapti. Avval kamera ushlagan odam telekompaniyaning odami bo'lar edi. Shular bergan yangiliklar tarqar edi. Televizorda bergan narsalar tarqaladi, u senzurasi bo'lardi uni. Hozir shuni syomka qilyapti, qo'yib qo'yapti. Jamiyatni zaiflashishi birodarlar. Jamiyatda bo'linishi, odamlarda bir-biriga nisbatan munosabatlarning buzilishiga sabablardan bittasi yomon gumon. Birodaringiz haqida yomon gumonga bordingizmi? Agar u birodaringiz shunaqa bo'lmasa, siz gunohkor bo'ldingiz. Qaytarib aytaman. Falon haqida yomon gumonga bordingiz, tekshirilmagan xabarda eshitib. U birodaringiz unaqa emas edi. Siz gunohkor bo'ldingiz. Ilmga asoslanishlik kerak bizning xulosamiz. Ilm nima? Ilm al-ilmu huwa al-wasful mutabiqu lil-waqi' ma'a dalil. Ilm dalilga asoslangan voqelikning vasfi. Tashqarida 10 gradus issiq bo'lyapti desa hozir, shu ilmga asoslangan xabarmi? Yolg'on bu, 10 gradus bo'lmayapti. Tashqarida quyosh charaqlab chiqyapti dedi. Bu xabar ilmga asoslangan xabarmi? Yo'q, voqelikka to'g'ri kelmaydi. Ilm bo'lishi uchun voqelikka to'g'ri kelish kerak, dalili bilan isboti bo'lishlik kerak. Oysha onamiz roziyallohu anhoni, mana samo suvidan pok bo'lgan Oysha onamiz roziyallohu anhoni munofiqlar fahshda ayblashdi. Musulmonlar bu so'zni to'xtatib qo'yishdi o'rniga, bir ikkinchisiga aytib yuraverdi, bir oy yurdi mana shu gap. Bir oy vahiy to'xtab qoldi. Musulmonlarning o'rtasida bo'layotgan hamma xayriyatli ishlar to'xtab qoldi. Hatto musulmonlar bir-biri bilan urushib ketishga ham tayyor bo'ldi. Olim bilan johilning farqi nimada? Olim dalilsiz, isbotsiz gapni qabul qilmaydi. Johil eshitgan gapini qabul qilaveradi. Biz johilmizmi, birodarlar? Eshitiblar, qabul qilib ha shunaqa ekan deb oramizmi? To'xta. Hozir telefon qilib bilib beraman shunaqaligini. Deyinda keyingi safar shu gapini gapirmaydi. Lekin indamay qabul qilaveramiz biz. Kishi iymon narvonida ko'tarilib boragan sari tasarrufatlari ham shar'iy tasarrufotlarga yaqinlashib boradi. Ey iymon keltirganlar, ko'p gunohlardan ehtiyot bo'linglar, zero gunohlarning ba'zilari gunoh. Agar qizi otasining oldiga yig'lab shikoyat qilib kelsa kuyovidan, agar ota ilmli bo'lsa, fahmli bo'lsa, farosatli bo'lsa, qizining so'zini eshitib turiblar, kuyov bolasini yomon ko'rmaydi. Kuyov bolasini ham olib keladi, yuzlashtiradi. Shoshilmaydi xulosaga. Ehtimol qizi haddidan oshgandir. Ehtimol qizi nohaqdir. Lekin otalik mehri uni aqlini nima qilib qo'yadi? O'chirib qo'yadi. Kuyov bolasini yomonlayveradi. Keyin haqiqat fosh bo'lganidan keyin o'zini qilgan ishidan xijolat bo'ladi, pushaymon yeydi. Sulaymon alayhisalom oldiga Hudhud keldi.
Saba mamlakatining malikasi manaqa ekan, quyoshga sig'inar ekan dedi. Darrov ishonmadi, nima dedi? Qul qola sananzur asadaqta am kunta minal kadibin. Ko'ramiz, rost so'zladingmi yoki yolg'onchilardanmisan? To'g'ri ham demadi, yolg'on ham demadi, ko'ramiz dedi. Agar mu'minlar shu tariqa ish tutsa, xabarni, ma'lumotni dalilsiz qabul qilmay qo'yadigan bo'lsa, ko'p vaqtlari tejalar edi, asablari sog' qolar edi. Zino qilganni jazolashlik uchun 4 ta odam guvoh bo'lishligi kerak va to'ralasi zino bo'lganligini ko'rish kerak fe'lan. 3 tasi ko'rdim deb, 4-chisi yo'q men ko'rmadim, shu zinoga o'xshagan harakat bo'layotganini ko'rdim desa, nariga 3 ta odamga jazo beriladi, pokiza ayolni sha'niga tuhmat qilding deb. Mana shu din, mana shu shariat. Xohlagan, agar dalil keltirish bo'lmaganida hamma xohlagan gapini gapiraverardi. Lekin dalil keltirishlik talab qilinadi shariatda. G'aflat, loqaydlik va go'llik iymonli kishiga to'g'ri kelmaydigan sifatlar. Go'llik degan so'z qanaqa? Yomon so'zmi, yaxshi so'zmi? Bu go'l odam deydi. Bu haqoratmi, nima bu? Yaxshi sifat emas bu. Sodda deb qo'yadi. Qaranglar, ayrim holatlarda yomon gumon qilishlik gunoh bo'lmaydi. Hadislarda vorid bo'lganki, ixtaris minan nasi bi su'izon. Birinchi hadis. Yomon gumon bilan odamlardan ehtiyot bo'l. Va su'zonni isma. Yomon gumon ismat, ya'ni omonlikdir. Val hazmu su'zon. Oqillik, qat'iyatlik yomon gumondir. Mana endi gunohkor bo'lishimizga sabab bo'ladigan yomon gumon bilan bizni gunohkor qilmaydigan yomon gumonni qana qilib ajratamiz? Seni tanimaydigan bir kishi uyiga taklif qildi. Shart boraverma birodar. Bildirmasdan teshir. Kim u? Nima u? Qanaqa u? Nimaga chaqirdi? Umar ibn Hattob roziyallohu anhu aytardiki, lastu bil hob'i valal hob'u yaxdauni. Men makkor emasman, lekin makkor meni olda olmaydi. Musulmon odam sodda, musulmon odam go'l, musulmon odam keldi kallaylarga. Musulmon odam go'l bo'lmaydi. Musulmon odam go'l bo'lmaydi. O'zingiz tanimagan, bilmagan joyga taklif qilingan paytda bir qator surishtirib, tekshirib qo'yish kerak. Kim bu? Nimaga chaqiryapti? Qanday odam? Biror bir makr hilani bir xavfi yo'qmi? Alloh taolo aytgan: "Ya ayyuhallazina amanu xuzu hizrakum." Ey mu'minlar, ehtiyot choralarini ko'ringlar. Go'llik, soddalik, g'aflat bu ikkita shunaqa bir sifatki, mu'min odamga hargiz to'g'ri kelmaydi. Payg'ambarimiz aytganlar: "Al-mu'minu kayyisun fatinun hadirun." Mo'min ziyrak, xushyor, ehtiyotkor bo'ladi deganlar. Mana qarang, bir kishi uni dushmanlar unga makr qilmoqchi bo'lishda, falon joyga, falon vaqtga taklif qilishdi, falonchi hovliga. Chaqirilgan odam aytilgan joyga, aytilgan vaqtda bordi. Uyga kirib boraverasiz deyishgan edi. Eshik ochiq qoladi dedi. Shunday kirib boruvdi, kichkinagina bir qizcha bor ekan uyda. Buni dushmanlari poylab turishdi, shat ustiga bostirib kirdi-da, mana deydi. Falonchining uyiga deydi, bostirib kirib falonchining kichkina qizi bilan turgan ekan deydi. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Soddaligidan, go'lligidan, uy boyaga odamlardan ehtiyot bo'lish uchun ozgina yomon gumon qilmaganligidan nima bo'ldi? Makrga tushib qoldi, qopga tushib qoldi. Aytilyapti. Yomon gumon bilan odamlardan ehtiyot bo'lgin. Ya'ni yomonligini ham bir o'ylab qo'ygin degani. Yo'q, yomon gumon qilib bo'lmaydi. Gunohkor bo'lamiz. Unaqa emas ekan. Demak, gumon haqidagi ilm bizdan shu narsani talab qilyapti. Ehtiyotkorlik uchun yomonligini ham o'ylab qo'yishlik kerak. Chunki su'zon ismatun dedilar Rasululloh. Yomon gumon ismat, omonlik, ehtiyot bo'libroq turasiz. Demak, birodarlar, ba'zida yomon gumon omonlik bo'lar ekan, ba'zida yomon gumon ismat, omonlik bo'lar ekan, ba'zida yomon gumon ehtiyotkorlik bo'lar ekan. Endi yomon gumonga sabab bor bo'lsa, bir mushkulani borligiga sabab dalil bo'lsa, bu yomon gumonimiz gunoh bo'lmaydi. Agar biz yomon gumon qilishimizga hujjat dalil bo'lmaydigan bo'lsa, bu yomon gumonimiz bizga nima bo'ladi? Gunoh bo'ladi. Masalan,
er o'zini ayolidan besabab yomon gumon qilishligi mumkin emas. Endi sabab bo'lsa-chi? Har yoqda yo'g'ib ketyapti 3-4 soatga. Telefonni o'chirib olyapti. Qo'lida qimmatbaho sovg'alar paydo bo'lib qolyapti. Na er bermagan, na aka-ukasi bermagan. Ha bu endi yomon gumonga sabab bu. Shu holatda yomon gumon qilsa, er gunohkor bo'lmaydi. Tekshirishligi kerak, aniqlashligi kerak bo'ladi. Demak, birodarlar, yomon gumon ba'zi o'rinda gunoh bo'ladi, ba'zi o'rinda gunoh bo'lmaydi. Ana shu yomon gumondan xolis bo'lishlikning ayrim ko'rsatmalari, birinchidan Alloh taologa qaytishlik kerak. Alloh shu yomon gumondan o'zing saqlagin deb duo iltijo qilish kerak. Keyin o'sha birodar haqida yomon gumon qilmasdan o'ziga nimani ravo ko'rsa, shu birodarga ham shu narsani ravo ko'rishlik kerak. Keyingisi, xulosa qilgani shoshilmasin. Yomon gumonga borib olishga shoshilmasin. Keyingisi, yomon ko'rishlikka sabab bo'ladigan ishlarni bilishi va yomon gumon qilsa qanaqa jazo borligini o'ylasin. Keyingisi, Qur'on o'qisin. Bo'sh vaqtida ibodat bilan mashg'ul bo'lsin, chunki yomon gumonlarni eshitadigan paytimiz qachon? Bekarchilik paytida ko'proq eshitamiz. Bekarchi vaqtimizni ibodat bilan, Qur'on tilovati bilan band qilib qo'yaylik, o'shaqa bir gaplarga bizda vaqt bo'lmaydi. G'iybat, chaqimchilik majlislaridan uzoqroq bo'lishlik. Keyingisi, ana shu odamlar haqida faqatgina yomon gumon tarqatadigan odamlardan uzoq bo'lishlik. Chunki birodarlar, qalbi zaif inson odamlar haqida yomon gumonga tez boradi, ammo qalbi quvvatli inson, ya'ni o'zlarining parvardigorlariga ro'baro bo'lishlarini biladigan zotlar. Bu yerda ishonch degan ma'nosi ham bor. Mana davom etamiz. Inna ba'daz-zonni ism va la tajassasu. Mana josuslik haqida suhbat qilamiz. Josuslik nima? Josuslik odamlarning orqasidan yomon xabarlarni qidirib yurishlik. Bu tajassus deyiladi arab tilida. Endi tahassus degan so'z bor. Bizning o'zbek tilimizda bu mutaxassislik deb tushuniladi, lekin aslida arabcha so'z bu. Tahassus degani odamlarning ortidan yaxshi xabarni qidirib yurishlik. Tajassus, josuslik, odamlar orqasidan yomon xabarni qidirib yurishlik, bu harom amal. Endi tahassus bu yaxshi xabarni qidirishlik. Bu gunoh emas. Mana Qur'onda Alloh taolo Yusuf alayhisalomning qissasida Yusuf alayhisalomning otasi Yoqub alayhisalomning tilidan aytadi. Mana Yusuf alayhisalom oldiga akalari bordi. Binyaminni Yusuf alayhisalom hiyla qilib olib qoldi. Ikkita aka-uka qolib ketdi. Shunda noumid bo'lib qaytib kelgan qolgan o'g'illariga Yoqub alayhisalom aytadiki: "Ya baniya izhabu fatahassasu min Yusufa min akhihi." Mana tahassusu, fatahassasu deyapti. Ey o'g'illarim, boringlar, Yusuf va uning birodarini xabarini qidiringlar. Ya'ni bu yaxshi xabar qidirishlik. Tajassus, josuslik, yomon xabar qidirish. Tahassus bu yaxshi xabarni qidirishlik. Josuslik odamlarni poylab yurishlik. Odamlar bildirishni xohlamagan narsalarni qidirib yurishlik va buni tarqatib yurishlik. Josuslik shunday bir odamlarning tabiatiga singib ketganki, yomon xabarlarni qidirib yurishlik uni ishi bo'lib qolgan. Va mana shu xabarlarni bilishligi bilan faxrlanadi. Eshitdinglarmi deydi. Choyxona akalarda eshitdinglarmi deydi. Diqqat qilib turasiz, chunki yangilik bor. Bo'lganda ham ekskluzivni yangilik bor. Bu shunaqa yangilikki televizorda gapirilmaydi. Bu shunaqa yangilikki radioda gapirilmaydi. Faqat shunaqa odamlardan eshitasiz uni. Josuslik. Falonchi deydi, xotinini taloq qilibdi deydi. Mana qilgan ekan, mana bo'pti. U o'sha oilani ishi edi. Bu olib chiqdi ko'chaga. Falonchini xotini tug'mayapti ekan deydi. Ayb kimda ekan deydi. Senga nima? Senga nima? Musibat nimada? Bu odamni xabar olib kelishida emas. Muhimi, ya'ni yomoni shu xabarda xaridor borligida. Shu xabarni xaridori borligida. O'shani eshitganligimiz uchun yana yangisini nima qilaveradi? Olib kelaveradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Anas ibn Malikdan, "Tuba liman shaghalahu uyubuhu an uyubin nas." O'zining ayblari odamlarning ayblaridan to'sib turgan kishiga tubo bo'lsin. Ya'ni kishi o'zini aybi bilan ovora bo'lyapti, boshqalarning aybiga qaragani vaqti yo'q.
O'zini aybi bilan ovora bo'lib, boshqalar bilan ishi bo'lmayotgan odamga tavbo bo'lsin, ya'ni jannat bo'lsin deyapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. O'zi qidirsak, o'zimizdan boshqa tarbiyalanadigan odamga keragi yo'q bizga. O'zimiz tarbiya qilib olsak katta gap. O'zimizda boshqa muammo yo'qmiki, birovlarni kavlab, birovlarning orqasidan nima qilamiz? Qidirib yuramiz. Payg'ambarimiz aytganlar: "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Juda ham bir go'zal hadis, ajib hadis, pur hikmat bo'lgan hadis. Kishi o'zi uchun muhim bo'lmagan ishlardan uzoq bo'layotganligi islomini chiroyli ekanligidandir. Kishi o'zi uchun muhim bo'lmagan narsalardan uzoq bo'lishi nima sababdan shunaqa u desa, uni islomi chiroyli. Demak, o'z-o'zidan ikkinchi xulosa chiqadi. Kishi o'ziga daxli bo'lmagan narsalar bilan ovora bo'layotganligi, birovda aybi, birovda kiyimi, birovda mashinasi, birovda topish tutishi, demak bu odamning islomi chiroyli emas ekan. Alloh azza va jalla ishlarni oliysini, yuksagini yaxshi ko'radi, razillarini, pastlarini yomon ko'radi. Innalloha yuhibbu ma'aliyal umur va yakrahu safasifaha va daniyaha. Mana hozirgi aytgan mavzumuzdagi hadis, Rasululloh aytdilar, albatta Alloh taolo ishlarning oliysini yaxshi ko'radi, pastlarini, razillarini yomon ko'radi. Birovda aybini poylab yurishlik, birovda orqasidan josuslik qilishlik, bu razil ishmi yoki oliy ishmi? Albatta razil ish bu. Har qanday jamiyatda, har qanday zamonda, har qanday makonda josuslik qilib yuradigan odamni birov yaxshi ko'rmaydi. Unaqa odamlar uchrashib qolsa, darrov shu so'roqqa tutadi. Qancha topasiz? Qancha ishlayapsiz? Necha pul beryapti? Yetyaptimi? Senga kerakmi shu narsani bilish? Bu nimaga o'xshaydi? Bu telefoninglardagi fleshkani bekarchi ma'lumot bilan to'ldirishga o'xshaydi. Bilasizlarmi, telefoninglar og'ir ishlaydigan bo'lib qoladi. Qatib qoladi. Qizib ketaveradigan bo'lib qoladi. Nimaga? Endi ochib turib o'chirishni boshlaysiz. Hammasini olgansiz, sharaqlatib olavergansiz, selfie qilavergansiz, to'lib ketgandan keyin o'chirasiz. O'zi kerak emas edi o'sha selfiechi. Siz bilan bizga kerak bo'lmagan odamlarning xabarlari, odamlarning ishlari ham bizni nima qilar ekan, qalbimizni qatirib qo'yar ekan. Mana shu narsa josuslik, birovni orqasidan kavlab yurishligi, oilalarda buzilishiga olib keladi. Er xotinning o'rtasidagi munosabatda buzilishiga olib keladi. Sizga nima hadya qildi? Men hayitga eringiz deydi. Xotinlar. Mana shuni deydi. Meni erim mana padarka qildi deydi. Qarabsizki, bu kalo nima deydi? Senga kerak emas uni nima padarka qilganligini bilish. Shu zo'r savol. Shu savolda akalar, ukalar o'zimizga beraylik. O'sha narsani eshitish menga kerakmi deb so'rayda. To'xtab tur, oshna, to'xtab tur. Shuni eshitish menga kerakmi? Shu gapni aytish senga kerakmi? Yo'q, kerak emas. Mana shu josuslik o'rtaga fitna soladi, musulmonlarni bo'ladi. Payg'ambarimiz aytganlar: "Valaysa minna man farraqa." Ya'ni odamlarning orasini bo'lgan odam bizdan emas. Bo'lgan bizdan emas. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Kishi o'zi uchun muhim bo'lmagan narsalardan uzoq bo'layotganligi islomini go'zal ekanligidandir. Josuslik, odamlarning orqasidan qilayotgan ishlarini, gapirayotgan gapini poylab yurishlik. Ijtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ism va la tajassasu. Gumonlarning ko'plaridan ehtiyot bo'linglar, uzoq bo'linglar, chunki gumonlarning ba'zilari gunoh, josuslik qilmanglar. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Amiral Mu'minin kunlarning birida bir qazo ishida turdi, qozilik qildi, hukm chiqardi. Uyga qaytib kelganidan keyin ayoli so'radi. Falonchini bunday hukm chiqaribsiz, aybi nima edi dedi. Uyda o'tirgan xotin mahkamada bo'lgan ishni tafsilotini so'rayapti. Shunda xalifa qarab turib, "Sen yomon xotin ekansan" dedi. "Seni nima ishing u bilan?" dedi. Ya'ni bilmasang senga nima edi-yu, bilsang senga nima? Kerakmi shu narsa senga? Kerak emas. Sen yomon xotin ekansan deb turibdi. Xatarli narsa shuki, bir odamni bir mavzuga aralashtirib qo'yamiz. Vaholanki bu mavzuga hech qanaqa aloqasi yo'q. Aloqasi yo'q bu mavzuga bu odamni. Yana shu odamning fikrini eshitib ham qo'yamiz va shu ko'rsatgan ko'rsatmasi bilan ish ham qilib qo'yamiz. Mana shu eng yomon narsa.
Kishi tili bilan g'iybat qiladi. Oyoq qo'li bilan g'iybat qiladi. Ishoralar bilan g'iybat qiladi. Yana qalbi bilan ham g'iybat qiladi, birodarlar. Endi tilni g'iybatı tushunarli. Ko'zni, ishorani g'iybatı tushunarli. Qalbni g'iybatchi. Qalb qanday g'iybat qiladi? Imom G'azzoliy o'zini Hiyosida bir bobni til ofatlari deb nomlaydi va mana shu bobida g'iybatga alohida e'tibor beradi. Ana shu g'iybatlarning qatoriga qalb g'iybatini ham qo'shib qo'yadi. Mana ana shu Ihyoul Ulumiddin kitobidagi g'iybat bobidagi bitta qissa. Buni Imom G'azzoliy keltiryapti. Bir ayol bor edi, mayyit ayollarni yuvar edi. Kunlarda birda bir mayyit ayolni yuvayotganida bu yuvuvchi ayolning qo'li yopishib qoldi mayyitaga. U qilishdi, bu qilishdi bo'lmadi. Vaqt o'tdi, qo'li bilan jasadi bitta bo'lib ketdi hali mayyit. Shunda mayyit ayolni egalari nima qilishiga hayron bo'lishdi. Ayolni tanasidan kesib turib, bu ayolning qo'lini ajratadimi mayyitani? Yoki yuvayotgan ayolning qo'li kesiladimi? Mumkin emas, o'likni kesib bo'lmaydi, sochini olib bo'lmaydi, tegib bo'lmaydi o'likka. Shunda buni xabarini Imom Molikga yetkazishdi. Imom Molik, Imom Darul Hijra, ana shu 4 ta mazhab imomlardan biri. Imom Molik buni eshitdi-da 80 darra uringlar deb hukm chiqarib berdi. Haligi yuvuvchi ayolni. Shu turgan holatida bu yuvuvchi ayolni 80 darra urishdi. 80-darra tushganida qo'li mayyitning tanasidan ajrab ketdi. Bu yuvuvchi ayol mayyit bo'lib yotgan ayolni zinoda qalbi bilan ayblab qo'ygan edi. Bu zinokor deb qo'ydi. Qatida birodar qalbi bilan g'iybat qilgani uchun javobgar bo'ladigan bo'lsa, tili bilan g'iybat qilsa nima bo'ladi? Dalilsiz falonchini o'g'ri desiz, bu yengil so'z bo'lmaydi. Chunki bu unga javobgar bo'linadi. Mashinasini yangilab olibdimi? Qada oldikin pulda. Birdaniga qana bo'larkin. Ayniqsa bu o'rinda mana endi 12 aytib olaman. Domlalarda tirikchiligini tekshiradiganlar. Ehtimol sen bilmaydigan tijorati bordir bu yerga odamni. Ehtimol birov bilan tijoratda sherikdir. Ehtimol bir hayvon boqar uyda, ehtimol bir mashina olib sotar. Shoshilmanglar birodarlar. Shoshilmanglar. Chunki biz aytayotgan domlalar sizlarga ham bizga o'xshagan odam. U ham tijorat qilishi mumkin. Uni ham aqli bor. Ehtimol sizgadan ko'ra ko'proq aqli bor, ko'proq kitob o'qigani uchun. Lekin 24 soat minbarda o'tirgani yo'q u domla. Sizlar bir haftada 1 soatlar ko'rasizlar domla, boshqa payt nima ish qilishini o'zi biladi. Shuning uchun qadam pul oldikin deb turib, josuslik qilib gapirmasdan qalbimizdan o'tgan narsaga ham gunohkor bo'lib qolamiz. Shuning uchun dalilsiz gapirish emas, hatto dalilsiz gumon qilishlikka javobgar bo'lamiz birodarlar. O'ylab ish qilaylik. Bizga kerakmi o'sha domlarning qadam pul topayotganini bilish? Sizdan qarzi yo'qmi? Yo'q. Sizdan pul so'rab kelmayaptimi? Kelmayapti. Ishingiz bo'lmasin. Biror bir boy olib ketgan bo'lsa, xursand bo'lib qo'y. Yo'q. Kim xursand bo'lmaydi? Qalbida marazi bor odam xursand bo'lmaydi. Hasadgo'y xursand bo'lmaydi. G'iybat va bo'xton. Siz bir odam haqida bir gapni gapirdingiz, o'sha narsa bor unda. U odam eshitdi, xafa bo'ldi. Masalan, bir odamni semiz dedingiz. U semiz. Bir odamni oriq dedingiz. U haqiqatan oriq. Bir odam oq, bir odam qora. Siz unda bor narsani aytdingiz. Shu so'zingizni eshitib xafa bo'lsa, shu g'iybat bo'ladi. Endi agar siz gapirayotgan narsa unda bo'lmasa, bu bo'xton bo'ladi. Demak, u odam haqida, 3-odam haqida yo yaxshi gapni gapiring, bo'lmasa jim turing. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan so'rashdi: "Ya Rasululloh, mal g'iba?" G'iybat nima ya Rasululloh? Rasululloh aytdilar: "Qola zikruka ahaka bima yakrahu." Birodaringni u yomon ko'radigan narsa bilan zikr qilishing. Qola rajulun aroayta in kana fi akhi ma aqul. Ko'rmaysizmi, agar men aytayotgan gap, men aytayotgan sifat, narsa shu odamda bo'lsa-chi? Qol in kana fihi ma taqul laqad igtabtahu. Agar sen aytayotgan narsa u odamda bor bo'lsa, tahqiq g'iybat qilding. Va in lam yakun fihi ma taqul faqat bahattahu. Agar sen aytayotgan narsa unda yo'q bo'lsa, unga bo'xton qilding.
Palonchi oshnam semiz dedingiz, palonchi oshnam arvoq. O'zi shunaqa haqiqatan, lekin eshitib xafa bo'ladimi? Demak, shu g'iybat bo'ladi. Bo'xton nima? Bo'xton yo'q narsani aytishlik o'sha odam haqida. Hujjat dalilsiz, asossiz bir narsani nima qilishlik? Unga nisbat qilishlik. Mana g'iybat shunday og'ir gunoh ekan. G'iybat doim harommi? Doim mumkin emasmi g'iybat? Birodalar, ulamolar 6 ta o'rinda g'iybat qilishlikka ruxsat berishgan. 6 ta o'rinda g'iybat qilishga ruxsat berishgan. Mana eshitib turaylik. Bizni qilayotgan g'iybatimiz mana shu 6 tadan birontasiga tushadimi? Birinchisi, nikohlanishda, sovchilikda. Bir odam sizga kelib, falon haqida so'radi. Sizdan so'radi. Falonchi bizni qizimizga xaridor bo'lyapti. Nima deysiz? O'sha xaridor bo'layotgan odammi yoki o'sha uylanmoqchi bo'lgan yigitni aroqxo'rligini bilasiz. Zinokorligini bilasiz. Harom xarishdan taqvo qilmasligini bilasiz. Shu o'rinda uni gapirsam g'iybat bo'lib qoladi deb turib, jim turishlikka haqqingiz yo'q. Shu yerda g'iybat qilish mumkin va kerak. E'tibor berish kerak bo'lgan narsa, so'ragan odamda o'ziga yana g'iybat qilasiz. Palonchi mendan palonchini so'rab keluvdi, shuning uchun g'iybat qilyapman deb turib, ko'chada g'iybat qilinmaydi. Kimga g'iybat qilinar ekan? So'ragan, birodar, so'radingiz. So'raganingiz uchun aytayapman va nasihat ma'nosida shu yerda mumkin ekan, bu manaqa odam. Shunda mumkin. Ikkinchisi, sherikchilikda. Birov bilan tijoratda sherik bo'lmoqchi. Ahmad Mahmud bilan biznes qilmoqchi. Ahmad kelib sizdan Mahmud haqida so'radi. Nima deysan? Siz bilasiz Mahmudni. Birovni haqidan qo'rqmasligini. Bilasiz 3-4 odamni kuydirib pulni bermasdan qochib yurganini. Shu yerda Mahmudni g'iybat qilsam bo'lmaydi deb indamay tursiz, gunohkor bo'lasiz. Shunda Ahmadni o'ziga aytasiz. Bu odam bilan sherik bo'lma, bu yomon odam deb. Birinchisi nima bo'ldi? Nikoh. Ikkinchisi sherikchilik. Uchinchisi qazo, hukm ishida, mahkamada, sudda. Bir odamni ustidan shikoyat qilib qoziga arz qildingiz. Qozi chaqirdida, o'tkazib, u odam yo'q. Nima qildi? Ayt menga dedi. Hozir aytsangiz g'iybat bo'ladi haqiqatan. Ana qildi, mana qildi. Yo'q, gapirsam hozir g'iybat bo'lib qoladi desangiz, bu noto'g'ri. Qazo ishida, sud, mahkama ishida g'iybat qilish mumkin. To'rtinchisi, gunohga beparvo bo'lgan, gunohni ochiq qilib yuradigan odamni g'iybat qilish mumkin. U odammi, u parhez qilmaydi, ochiq qilib yuradi. Masalan, gunoh qilayotgan odam ikki xilda. Gunohni yashirib qiladigan odam bor, gunohni oshkora qiladigan odam bor. Oshkora qilib yurgan odamni g'iybat qilsa bo'laveradi. Hammaga emas, yana o'yat ekanimizdek, ma'lum bir nima o'rinda, holatda, vaziyatda. 5-inchisi. Ramazon oyida ochiqchasiga ko'chada ovqat yeb yurgan odamni g'iybat qilsa bo'laverar ekan. O'sha zarur bo'lgan o'rinda. 6-inchisi, gunohni qilib shu gunohni maqtanib gapirib yuradigan odamni g'iybat qilsa bo'laveradi. Demak, 6 o'rinda g'iybat qilishlikka ulamolar ruxsat berishdi. Birinchisi nikohlanishda, ikkinchisi tijorat sherigida, uchinchisi qazo ishida, to'rtinchisi gunohni beparvo qiladigan odamni, beshinchisi Ramazonda shunday ochiq oshkor ovqat yeb yuradigan odamni, oltinchisi qilgan gunohini gapirib nima qiladigan? Maqtanadigan odam. Musibat. O'sha qilgan gunohini gapirib turib, maqtanayotganda biz eshitib turganligimiz. To'xtang uka, to'xtang aka. Sizga hozir gunohingizni gapirib turib maqtanaman deyapsiz bizga. Uyatmaysizmi? Uyatmaysizmi gunohingizni gapirib? Birovni oldab Xitoyda narsasini yaponskida o'tkazib olgandan faxrlanyapti. Nima qilib turibmiz biz? Shu ustri odam ekansiz. Qoyil. G'iybat. Mana josuslik g'iybatda gaplashyapmiz. Bir holat bor, kishi g'iybat qilib gunohkor bo'ladi. Bir holat bor, g'iybat qilib munofiq bo'ladi. Bir holat bor, g'iybat qilib turib kofir bo'ladi. Bir holat bor, g'iybat qilib turib savob oladi. Savob oladigan joyda mana o'qib berdim. 6 ta o'rinda g'iybat qilishlik kerak. Qilmasa gunohkor bo'ladi shu yerda. Endi g'iybatchi g'iybat qiladi, uni gunohligini bilib turib. Bu odam faqat gunohkor bo'ladi. G'iybat qildi, gunohkor bo'ldi. Ikkinchi holatda g'iybat qilinayotgan odamga ati aytilinmasa g'iybat bo'lmaydi degan gapni ushlab olib turib, atini aytmaydi, lekin hamma bilib turibdi kim haqida gap ketayotganini. Bu odam munofiq bo'ladi. Faqat atini aytsa bo'ldi. Yo'q, hamma aytib turibdi. Ishora bilan ko'rsatyapti,
qo'li bilan mana deyapti yo bir qandaydir bir jasadidagi bir narsaga ishora qilyapti-da, bilib turibdi. Kim haqida so'z ketayotganligini hamma bilib turibdi. Atini aytmayapman, men g'iybat qilmayapman desa, bu odam munofiq bo'ladi. Endi kofir bo'ladiganni-chi? G'iybat qilib turib, bu g'iybat emas deydi. Bu sifat deydi. Eshitasizlar shu gapni. Bu g'iybat emas, bu sifat deydi. Biz eshitdik hozir. O'sha sifat unda bor bo'lsa, sen uni gapirganingda xafa bo'lsa, shu g'iybat dedik. G'iybatni g'iybat emas degani uchun, gunohni gunoh emas degani uchun u odam kofir bo'ladi. Odamlarda g'iybat qiluvchining oqibati agar tavba qilib dunyo gunohidan istig'for etmasa, Alloh kechirmasa, bu odamning oqibati jahannam bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mana Imom Muslimdan keltirilgan hadis Abu Hurayra roziyallohu anhudan Atadruna manil muflis dedilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Muflis kim ekanligini bilasizlarmi? Muflis degani hech narsasi yo'q odam. Bizning tilda bankrot odam. Sahobalar yo Rasululloh, bizda muflis dirhami ham, biror bir matosi ham bo'lmagan odam. Payg'ambarimiz aytdilar: "Innal muflisa min ummati ya'ti yawmal qiyamati bi salatin va siyamin va zakatin." Katta hadis, ma'nosini aytib beraman. Meni ummatimdan muflis bo'lgan odam shuki, qiyomat kunida Alloh taoloning huzuriga namoz bilan, roza bilan, zakot bilan keladi. Lekin uni so'kkan, buni g'iybat qilgan, bunga tuhmat qilgan, buni qonini oqizgan, buni molini yegan. Ya'ni haqqini yegan odamlari bor. Unga mana shu odamdan, mana bu mazlumga, haqqi yeyilgan odamga uni savoblardan olib beriladi. Olib beriladi, savoblari tugaydi. Lekin haqdorlar turibdi. G'iybat qilingan odam ham shularning qatorida turadi haqqini so'rab. Savoblari qolmaganidan keyin deyaptilar Rasululloh, bularning gunohlari yuklatiladi va do'zaxga kirib ketadi. Alloh taolo Karim zot. Alloh azza va jalla o'zini haqqini yegan bo'lsa bandasi, Alloh xohlasa avf qiladi. Alloh Karim zot, lekin bandalar avf qilmaydi. Bandalar kechirmaydi. Al-g'aybatu ashaddu min az-zina dedilar Rasululloh. G'iybat zinodan ko'ra kattaroq gunoh. G'iybat zinodan ko'ra kattaroq gunoh. G'iybatni qilish oson, zinoni qilish qiyin. Chunki zino uchun borish kerak, pul sarflash kerak, istash kerak, topish kerak, xullas bor endi bu. Ammo g'iybatda o'tirgan joyingizda bir tinchqimsiz, issiq sovuq farqi yo'q. Shuni gapiraverasiz. G'iybat albatta jamiyatga juda katta zarar keltiradi. Shaxslarga, fardlarga ham zarar keltiradi. Oilalar buziladi, musulmonlarning quvvati ketadi, adovat, gina, kudurat tarqaladi musulmonlar o'rtasida. Endi bir kishi g'iybat qildi. Tavba qilish uchun nima qiladi? Alloh o'zing kechirgin, astag'firulloh desa bo'ldimi? Bu yaxshi. O'sha g'iybat qilgan odamidan borib kechirim so'rash kerak. Xususan ahli ilmlar haqida tilimizni tiyaylik. Qattiq fatvo aytadimi? Yumshoq domla. Biz domlalarni yomonlar deb aytmaymiz. Qanaqa bo'lsa ham domla u. Ko'chada ko'rsang, salom ber. Qo'lida yuki bo'lsa, ovorib mashinasigacha yetkazib qo'y. Agar nonushtadan chiqib kelayotgan bo'lsa, mo kalashini to'g'rilab qo'y. Duosini ol deb o'rgatamiz. Tushunarlimi? Palonchi domlani g'iybat qildingizmi? Borib kechirim so'raysiz. Kechirim so'rash qanaqa bo'ladi? Qayerda g'iybat qilgan bo'lsa, shu yerda borib turib, uzringizni aytasiz. Bir uy odam ichida g'iybatini qilib turib, yolg'iz o'zini ko'chada topib, men siz palonchoda g'iybat qilib qo'ydim desangiz, bu kechirim so'rashga o'tmaydi. Kelasiz boyagi majlisga, birodarlar, kecha men falonchini manaqa deb g'iybat qiluvdim. Shu meni gapim xato edi. Bu noto'g'ri edi. U odam unaqa emas edi deysiz. Bo'lmasam, g'irromda to'g'rimi? 100 ta odamga g'iybat qilib qo'yib turib, keyin yolg'iz o'zidan kechirim so'rasangiz. Nariga odam qabul qilmaslikka haqqi bor. Borasan, hamon oldida kechirim so'raysan. Shunda men seni kechiraman deydi. Endi shunaqa kechirim so'rashlik holatiga tushishlik shartmi, akalar, zararmi? Kerakmi shu narsa sizga? O'sha palonchini yomonlash sizga kerakmidi? Kerak emas edi. Balaul insani minal insan. Insonning balosi tilidan. 13 ta ximyoterapiya oldim. 13 ta ximyoterapiya oldingiz, xo'p. Yig'ilganda 2 litr suv oldirgandim. Shundan beri halilani ichganimga 1,5 oydan oshdi. Kuchli og'riq suyaklarimda, kuchli bo'g'inlarimgacha og'risdi.
keyin ovqat yemay qo'ydim. Yemasdingiz. Shu mana shu halillarni ichishidan oldin umuman ovqat yegan yo'q edim. Unaqa ovqat yemay qo'ydim. Nechinchi bosqichda diagnoz qo'yishgandi? 3. O'zim tashqariga chiqib Mashalloh. kelayotgan bo'ldim. Qiynalmadingiz oldin yurib turishga? Tashqariga chiqolmasdim. Yo'q, hozirgi paytda bu narsani iste'mol qilganingizdan keyin, aytaylik 3 yillik kasalligingiz bilan hozir halila mahsulot iste'mol qilganingizdan keyin necha foizgacha o'zgardim deya olasiz? Agar foizda, sonda shu narsani chaqadigan bo'lsak uni. To'g'risini aytsam 70-80%. 70-80% bo'ldi. Siz qo'rqmasdan turib, halilani misol uchun olganingizga afsuslanolmayman deya olasizmi? Ha. Qo'yingiz xotirjammi shu narsadan?